Ustalar 78 mingga qiladigan narsani sizlar o'zlaringizga tekinga qilishni o'rgatib qo'yaman. Hamma biladi, Cobalt avtomashinasini kaliti o'zida turganda o'zini заводской pultdan foydalanish imkoniyati yo'q. Pultdan ochsa ham ochilmaydi yoki yopsa ham yopilmaydi. Bagajni ham ochmaydi. Bu narsani qanaqa qilib to'g'irlasa bo'ladi? Hozir shu narsani o'zlaringizga o'rgatib qo'yaman. Buning uchun biza birinchi navbatda rul tagidagi plastmassasini yechib olamiz. Keyin 5 ta sim bor. Oq полоса li bilan mana oq sim bor, qora полоса o'tgan. Mana shu simni o'rtaroqdan kesib olamiz. Kesib qo'yamiz. Uchini ham izolenta qilib qo'yamiz. Kesganimizdan keyin mana zapas kalitini замок ga qilib qo'yganimizdan keyin ham shu bittasini ajratganimizdan so'ng hammasi o'z o'rniga tushdi. Agar sizga ham shunaqa foydali videolar qiziq bo'lsa, bizga obuna bo'lib, bu videoni Cobalt'i bor do'stingizga jo'natib qo'ying.